Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli aziz o'quvchilar, aziz do'stlar. Navbatdagi hammamizni ko'rsatib o'tamiz qo'ldan kelgancha. Kanalimizda yangilar, kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlashda davom etib turasizlar. Videolarimizni yoqsa like, yoqmasa dislike bosib turasizlar. Hurmatli obunachilar, mana ko'rib turganingizdek, ekspolet variantlaridan. Mana bu yerimizga chiroyli holatda rasmlarni o'rnatdim. Ular mana kelib turibdi. Suv, sovuq suv hammasi nastroyka qilingan. Mana hurmatli obunachilar, bu tomonimizga kirim oshxonaga joy tashlab ketilgan. Rezetka, kontrol kran qo'yilgan. Kafelda zamonaviy varianti dekorativni panel deydi kimlardir. Hammomimiz ichi. Mana shu holatda chiqqan mana. Pastga mana mistetlar o'rnatilgan. Samodelni yasalgan dush ovisi mistetlarimiz mana shu holatda. Ko'rib turibsizlar mana. Pastdagi tahorat olgan mistetlar. Bu tomonimizga ham samodelni ariston. Ham suvni isitadi, ham issiqlik tashqariga chiqaradi. Xonani isitishiga ancha yordami tegadi buni. Ham suv isitadi, ham xonani isitadi. Mana shu holatda bo'lgan usta xizmatlarimiz bor butun O'zbekiston bo'ylab. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Kommentariyada, opisaniyada telefon raqamlarimiz bo'ladi. Hurmatli obunachilar, kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlashda davom etib turasizlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.